Assalomu alaykum. Futbol xilas mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Muhammad Saloh o'ziga boshqa jamoa tanladi. Liverpoolning keyingi yillardagi eng zo'r to'purari Muhammad Saloh jamoani tark etadigan bo'lsa, Barselonaga o'tadigan bo'lyapti. Misrlik hujumchining amaldagi shartnomasi kelasi mavsum oxirida yakunlanadi. Tomonlarning yangi bitim borasidagi muzokaralari ijobiy natija bermadi. Klub hujumchi talab qilayotgan maoshni berishga tayyor emasligini bildirgan. Muhammad Salohning o'zi Liverpoolliklar uni yozda sotishga qaror qilsa, Barselonaga ko'chib o'tishin qo'lidan kelgan barcha imkoniyatlarni ishga solishini ma'lum qildi. Muhammad Saloh joriy mavsumda barcha turnirlarda 36 uchrashuvda 28 ta gol urib, 10 ta golli pas uzatdi. Manchester United Barça futbolchisi uchun 40 million euro to'lashga tayyor. Barcelona himoyasi Ronald Araujo Manchester United qiziqchilar doirasiga tushib qolgan. El Nacional'ning xabar berishi Uruguaylik himoyachi Barsaning yangi shartnoma masalasiga so'nggi taklifini rad etdi. Kataloniyaliklar yozgacha futbolchi bilan bitim shartlarini kelisha olmagan taqdirda uni transferga qo'yishni reja qilmoqda. Manba ko'ra, kataloniyaliklar 23 yoshli futbolchining transferdan 40 million euro atrofidagi mablag'ni ishlab olmoqchi. Manchester United esa Araujo uchun ushbu summani to'lashga tayyor. Ma'lumot uchun Uruguay milliy jamoasi a'zosi joriy mavsum klubi safidagi barcha musobaqalarda 33 marta maydonga tushib 4 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Ramos Parijni tark etmoqchi emas. Himoyachi Sergio Ramos PSG'da qolishga qaror qildi. Ispaniyalik futbolchi doimiy jarohatlar tufayli Fransiya jamoasining umidlarini oqlamaganidan xabardor. Ramos allaqachon klubni tark etish mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan va MLS klublaridan biriga o'tish mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Biroq RMK Sport nashrining ta'kidlashicha futbolchi taslim bo'lishga tayyor emas va PSG'da yana bir mavsum qolishni rejalashtirmoqda. Joriy mavsumda Ramos barcha turnirlarda bor yo'g'i 5 ta o'yinda maydonga tushdi va 1 ta gol urdi. Uning parijliklar bilan shartnomasi 2023-yilning yoziga qadar amal qiladi. Mesut Ozil Angliyaga qaytadi. Real hamda Arsenalning sobiq futbolchisi Mesut Ozil yana Angliyaga qaytishi mumkin. Xabarlarga ko'ra, Championship vakili bo'lgan Hull City klubi nemis futbolchisini tarkibga jalb etmoqchi. Xalning yangi rahbariyati yarim himoyachini o'z jamoasida ko'rishni istaydi. Avvalroq Ozil Fenerbahçe bosh murabbiyi bilan janjallashib qolib, jamoani tark etgan haqida xabar qilingan edi. 33 yoshli futbolchi ayni damda erkin agent maqomiga ega. Suaresning keyingi manzili oydinlashdimi? Madridning Atletico klubi hujumchisi Luis Suarez faoliyatini MLS'da davom ettirishi mumkin deya xabar bermoqda jurnalist Nicola Skira. Manba ko'ra, 35 yoshli Uruguaylik futbolchiga Inter Miami da'vogarlik qilmoqda. Amerika klubi forvardni yozda erkin agent sifatida o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi. Joriy mavsumda Suarez 37 ta o'yinda maydonga tushib, 11 ta gol urdi va 3 ta golga assistentlik qildi. Futbolchining Atletico bilan shartnomasi 2022-yilning yozida yakuniga yetadi. Lester Tillemanesga narx belgiladi. Leicester yarim himoyasi Yuri Tillemanesni 25 million funtga sotishga tayyor deb xabar beradi The Telegraph. O'tgan oylarda Leicester Tillemanes bilan shartnomani uzaytirish bo'yicha muzokaralar olib borishga urindi, biroq futbolchi bunga rozi bo'lmadi. 24 yoshli belgiyalik yarim himoyachining amaldagi shartnomasi yakunlanishiga 1 yil qolgan. Turkiyalar uni tekinga qo'yib yuborishdan ko'ra arzonroq qiymatga bo'lsa ham sotib yubormoqchi. 2021-2022 mavsumda Tillemanes Leicester safida 35 ta o'yinda 7 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqarli bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.